Yanvar ayında uruk taşanadı. Uruk çıkkandan keyin boray mobayına turadı da bayağı uruk çıkıp rivojlanıp olguncha boray turar parnik. Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumani shahar markazidan 70 km uzoqlikda joylashgan hududlardan biri. Aholisining ko'p qismi tarvuz yetishtirish bilan shug'ullanadi. Ramazon Misriyev mana qariyb 20 yildan buyon ushbu poliz ekinini yetishtirib, xalqimiz va elimiz dasturxoniga yetkazib bermoqda. Yerdan unumli, lalmi joydan unumli foydalanish uchun mana artizon olib, shu lalmi tarvuzlarni lalmi joyga ekib yetishtiryapmiz. Ayni paytda ham quyosh qizdirishiga qaramasdan Mirchkor dehqonimiz 20 tonnadan ortiq tarvuzlarni chet davlatga, ya'ni Qozog'istonga eksportga chiqardi. Tarvuzimiz mahsulotlari chiroyli, ichki pishgan, 100% pishganligi ko'rinib turibdi. Keyin sotayapmiz. Ichki bozorlarimizga ham ba'zi bir nimalarimiz ham tarvuz olib borishib qo'yapti. U yaxshi bo'lmaydi, chunki hosil yarim bo'lib qolgan payt olib boryapti. Pişirip mahsulotni chiroyli qilib olsa, hamma joyda ham yaxshi pul bo'ladi, ham dehqonga ham rahmat aytiladi. Mahsulotni eksport bojxona rejimiga rasmiylashtirilishida bojxona xodimlari eksportyorlarga yaqindan amaliy yordam ko'rsatishmoqda. Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasi mas'ul xodimlari ushbu hududdagi fermer va tomorqa egalari huzuriga tashrif buyurib, bojxona sohasida qabul qilingan yangi qonun hujjatlari mazmun-mohiyati hamda mahsulotlarni eksportga rasmiylashtirilishida yaratilgan yengilliklar to'g'risida tushuntirishlar berishdi. Hozirda biz Ko'kdala tumanining O'tamayil qishlog'ida turibmiz. Bu yerda tadbirkorlarimiz tomonidan yetishtirilgan tarvuz mahsulotini eksport jarayonida qatnashamiz. Eksport qilishda tartib tomonlari to'g'risida tushuntirishlar berdik. Hozir endi bu 10 kiloga chiqadi mana shu tarvuzimiz, kattasi. 4 gektar yer maydonga tarvuzning dolbi navini yetishtirgan qahramonimizning ta'kidlashicha, tarvuzning ushbu navi suvsizlikka, issiqlikka chidamliligi, shuningdek, hosildorligi va eksportbopligi bilan boshqa tarvuz turlaridan ajralib turadi. Quvonarlisi, oddiy tarvuzlarga qaraganda erta pishib yetiladi. Zahmatkash dehqonimizning kelgusidagi rejalari ham yetishtirgan mahsulotidan ko'proq hosil olib, ichki bozorlarga arzon mahsulotlar chiqarish va chet elga eksport hajmini oshirishdan iboratdir.